Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Navbatdagi tanishtiradigan mashinamiz avtomat коробка, Cobotimiz 2024, kuzovi 2025 yil. Mashinamiz 31 ming пробег yurib turibdi. Поколение metallari qo'yilgan, tayyor, 100% haydasha, umuman расход lari yo'q, birinchi nomerlari olingan. Mashinamizni bahosini 162 million so'm deymiz. Краска larina 100% javob, пробег ini ham tekshirtirib olaverasizlar. Naqd pul bo'ladigan bo'lsa, ustida savdo etib, chiroyli narxlarda beramiz. Mashinamizni 32 million so'm bilan avtokreditga chiqarib beramiz. 4 million so'mdan oylik to'lov chiqadi. 5 yil mobaynida. Barter xizmatlarimiz ham bor. Bartera Nexia, Matiz, Damazlaringiz bo'lsa, hisoblab olamiz. Naqd pul bo'ladigan bo'lsa, ustida chiroyli narxda kelishtirib beramiz mashinani. Mashinamizni bahosi 162 million so'm. Umuman расход yo'q mashinamizni. Краска lar toza. Kelaverasizlar. Ustida savdo etib, kelishtirib beramiz.